Barchaga salom. Bu galgi videomuzda smartfonimizning IMEI kodini ro'yxatdan o'tgan yoki o'tmaganligini aniqlashni o'rganamiz. Birinchi navbatda telefonga kiramiz. Xo'p, bu yerdan esa yulduzcha reshotka 06 reshotkani teramiz va bizda telefonimizning IMEI kodlari kelib chiqadi. Agar sizda telefoningiz ikkita SIM kartali bo'lsa, ikkita mana bu IMEI 1, IMEI 2 bo'lib chiqadi. Xo'p, birinchi IMEI 1 ni nusxa ko'chiramiz. Buning uchun ustiga bosib turamiz va nusxa ko'chiriladi. Xo'p, nusxa ko'chirib bo'ldi, endi chiqamiz va endi web brauzerga o'tamiz. Misol uchun Google Chrome, Mozilla Firefox kabilarga o'tamiz va bu yerdan uzimei.uz saytiga kiramiz. Xo'p, saytga kirganimizdan so'ng mana bu yerda IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazish holatini tekshirish bo'limi bor. Joyi bor, bu yerdan esa tasdiq tekshirish degan tugmani bosamiz. Va bu yerdan mana bu yerda IMEI kodni kiriting degan joyiga hozir kopiya qilingan IMEI kodimizni joylaymiz va tekshirish tugmasini bosamiz. Ozroq kutamiz va bizga javob kelib chiqadi. Mana ko'rib turibsiz, IMEI kod bo'yicha ma'lumot ro'yxatdan o'tgan. Xo'p, bu yerda ro'yxatdan o'tganligini bildiryapti va bu yerda mobil qurilmaning modelini ham keltiryapti. Bizda Redmi S2 telefonining IMEI kodini ko'rsatyapti. Xo'p, yana orqaga qaytamiz va shunaqa qilib yana kodini teramiz. Va ikkinchi IMEI kodni ham nusxa ko'chiramiz. Orqaga qaytamiz va web brauzerga o'tamiz. X ni bosamiz tepadagi va yana tekshirishni bosamiz. Va bu yerga yana pastga qilib ikkinchi IMEI kodimizni joylaymiz va tekshirishni bosamiz. Ozroq kutamiz yana va javob kelib chiqadi. Mana ko'rib turibsiz, ikkinchi IMEI kodimiz ham ro'yxatdan o'tgan. Demak, qurilmamiz bemalol mobil operatorlar bilan bog'lana oladi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Do'stlar, menimcha tushunarli. Agar savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.